Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tohirning g'alati odati bor. Bahordan kech kuzgacha har kuni ertalab quyosh chiqmasidan avval turib, hovlidagi maysalar ustida yalang oyoq yuradi. Muzdek shudringdan tanasi yayraydi. Hovlisidagi yashil maysalarni kunda kun ora sug'oradi. Dimog'iga o't o'lan hidi urilib huzur qiladi. Bugun ham o'rnidan turdi-yu, yuz qo'lini yuvib maysalarga ko'z tashladi. Ancha o'sibdi. 3 kundan beri ularga qarashga hech kimning qo'li tegmagandir. Bolalarim yosh, xotinim ishidan, uydagi yumushlaridan ortmaydi degan o'yda shimining etagini qayirib, maysalar ustiga qadam qo'ydi. Oyog'iga muzdek shudring nafasi urildi. Shu payt beixtiyor xayoliga Munisaning kuni kecha aytgan gaplari keldi-yu, qiziq deb o'yladi u. Shabnamning ham soyasi bo'larkanmi? Munisa bilan tanishganiga hali ko'p bo'lgani yo'q. Lekin bu notanish ayol unga shunchalik ta'sir o'tkazgandan hayratga tushdi. O'shanda u ertalab ishga ketayotgandi. Tongda shahar ko'chalarining fayzi bo'lakcha bo'ladi. Tohir navbatdagi chorrahaga yetganda yonidagi mashinaga ko'z qirini tashladi. Qaymoq rang Nexia rulida 35 yoshlardagi juvon o'tirardi. Odatda u ayollarga sinchiklab qarayvermasdi. Lekin juvon nimasi bilandir uning e'tiborini tortdi. Istarasi issiq ekan. O'zi ham orastaga o'xshaydi, deb o'yladi u. Sariq chiroq yonishi bilan juvon mashinani o'rnidan jildirdi. Chaqqongina ekan, degan o'yda Tohir ham gazni bosdi. Keyingi svetoforda negadir juvonning e'tiborini tortgisi keldi va mashinasini u bilan yonma-yon to'xtatdi. Ammo juvon qayrilib ham qaramadi. Yana 2-3 chorrahagacha ketma-ket borishgach, Mustaqillik maydoniga yaqinlashganda ayolning mashinasi chapga burilib ketdi. Tohir ishxonasiga yetib kelguncha juvonning mag'rur qiyofasini 2-3 marta ko'z oldiga keltirdi. Keyin ishga sho'ng'ib undan chalg'idi. Tohirning shuurida nimadir o'zgargandek edi. Har kuni o'sha notanish juvon bilan yonma-yon bosib o'tilgan yo'lga yetganda atrofga alanglab qaymoq rang Nexia'ni qidira boshlardi. Ba'zida bu ishi o'ziga erish tuyulib, menga nima bo'ldi o'zi? Birovning xotini bo'lsa, degan o'yda o'ziga takki berardi. Lekin baribir juvon haqida o'ylamaslikning ilojini qila olmasdi. Bir kuni ertalab kiyimlarini almashtirayotib, ajabmas, bugun uni uchratib qolsam, degan umid ko'nglidan o'tdi. Niyat xolis ekan. Yo'ldagi supermarket yaqinida to'xtab turgan qaymoq rang Nexia'ni ko'rib, tushuniksiz istak yetovida mashinasini chetga olib to'xtatdi. Ko'nglida esa o'sha juvonning mashinasimikin o'zi, degan shubha ham yo'q emasdi. Ayni chog'da o'rtoqlarimdan birortasi bu ahvolimni ko'rsa, umrining oxirigacha hangoma qilib o'tadi, degan andisha ko'ngliga keldi. Rosta, axir oshna og'aynilari orasida eng jiddiysi shu Tohir bo'lsa. O'zaro yig'inlarda ayollar mavzusida gap ochilsa, o'tlab ketadiganlarni tartibga chaqirib tursa-da, o'zi bugungi kunda 15 yashar o'smirdek, o'zidan o'zi xijolat tortib, mashinasini endi yurgizmoqchi bo'lib turgandi, juvonning qorasi ko'rindi. Tohir undan ko'z uzolmay turib qoldi. Juvonning qaddi basti kelishgan, yurishlari oddiy va chiroyli edi. Xuddi gimnastikachilarga o'xsharkan, degan o'y o'tdi Tohirning ko'nglida. Juvon mashinasini yurgizdi. Tohir uning ortidan yo'lga tushdi. Tag'in chorrahada yonma-yon to'xtashdi. Juvonning yuz ko'zlarini eslab qolishga uringandek, Tohir unga sinchkovlik bilan tikildi. Juvon ham u tarafga yugurildi. Qarashlaridan aqlli va qat'iyatli ekani ko'rinib turardi. Juvon mayin jilmaydi. Bu ajab. Mana shu bir lahzalik tabassum Tohirning nazarida dunyoni yoritib yuborgandek bo'ldi. U o'ziga kelganda juvon allaqachon jo'nab ketgan. Orqada turna qator tizilib turgan mashinalar tinimsiz signal chalardi. Adasi, nega buncha parishonsiz? Dedi kechqurun xotini. Charchaganga o'xshayman. Olmasam-chi, axir 2-3 yildan buyon dam olish nimaligini bilmaysiz.
firmangizni ishlari ham bor bo'lsin. Sira o'zingizni o'ylamaysiz. Ishlash kerak, ayasi, ishlash kerak. Biror hafta dam olsangiz, ishlaringiz to'xtab qolmas. Yordamchilaringiz bor axir. Nima, sizsiz uddalasha olmaydimi? 5-6 kun birorta sanatoriyaga boring. Odam o'zini ham o'ylash kerak-ku. O, sen nima desang shu. Latifa ko'zlarini katta-katta ochib, eriga birpas qarab turdi-da, sharaqlab kulib yubordi. Tavba, shuncha yil birga yashagan bo'lsak, birinchi marta gapimga e'tiroz bildirmadingiz. Shunaqami? Kulimsiradi Tohir. Qariyapmiz-da, ayasi. Sen esa paytdan foydalanib, jilovni qo'lingga olyapsan. Latifaning yuzidagi kulgichi yanada chuqurlashib, miriqib kuldi. So'ng Tohirning yelkasiga asta turdi. Qo'yingi, jilovingiz o'zingizga buyursin, dedi erka tovushda. Tohir xotinining mana shu kulgisini yoqtirar. U sharaqlab kula boshlaganda, ich-ichidan zavqlanib ketardi. Ammo bu safar unday bo'lmadi. Latifaning kulgidan yorishgan yuziga termulib turib, o'sha notanish juvonning tabassumini esladi. Ishxonasiga borayotib yana qaymoq rang Nexia'ni esladi. Shunda o'z-o'zidan jahli chiqib tutoqdi. Menga nima bo'lyapti o'zi? Kap-katta odam, yosh bolaning qilig'ini qilib yursan. O'zi kim u? Nega unga yopishib oldim? O'ylashga tuzukroq o'y yo'qmi? Charchaganman. Hamma gap shunda. Bo'lmasa, hali bir og'iz gaplashmay, kimligini ham bilmay turib, Latifa to'g'ri aytdi. Dam olishim kerak. Uning muddaosini sezgandek, tushga yaqin o'rtog'i Mirsaid qo'ng'iroq qildi. Tadbirkorlar anjumaniga ketyapman. Tog'da yangi dam olish maskanining ochilish marosimi bo'larkan. Istasang sen ham yur. Balki yangi sheriklar toparsan. Juda bo'lmasa, 2-3 kun dam olib kelasan, dedi u. Qachon jo'naysan? Go'shakning u yog'idagi ovoz jonlandi. Borasanmi? Sen taklif qilasan u yo'q deymanmi? Xayriyat de, seni ham ishxonangdan olib chiqsa bo'larkan-ku jo'ra. Ertaga ertalab yo'lga chiqamiz. Juda so'lim joylar. Mana ko'rasan, afsuslanmaysan. Kelishdik. Tohir yengil tan oldi. Yaxshi bo'ldi. Degan o'y o'tdi uning ko'nglida. Ajabmas. Shu bahonada ana bir bema'ni xayollardan qutulsam. Ertalab yo'lga tushishdi. Mirsaid ta'riflaganicha bor ekan. Tabiat go'zal, toza havo, o'zi ham miriqib dam olishdi. Ertasiga ertalab odatdagidek barvaqt uyg'ongan Tohir oromgoh hovlisida aylanib yurarkan, yo'lak oxiridagi o'rindiqda xayol surib o'tirgan bir juvonga ko'zi tushib, dam oluvchilardan birortasi bo'lsa kerak-da, u ham vaqtli turishni yoqtirarkan, degan o'yda yo'lida davom etdi. Ammo juvonning yonidan beparvo o'tib keta olmadi. Allaqanday savqitabiiy qiziqish izmida unga qaradi. Qaradi-yu, yuragi qinidan chiqqudek guppillab urib ketdi. Bu o'sha qaymoq rang Nexia sohibasi edi. Maysalarga o'ychan tikilib turgan juvon yuzida nim tabassum bilan unga salom berdi. Tohir bosh irg'ab alik olarkan, bir soniyada ko'nglidan ming xil xayol o'tdi. Oldiga borib o'tiraymi? Gapga solaymi? Nima deb o'ylarkin? Yoniga yaqinlashganimda o'rnidan turib ketsa-chi? Nima degan odam bo'laman? Havoning zo'rligini qarang, dedi juvon ming yillik tanishga gap qotgandek beparvo ohangda. Mana bu boshqa gap. Endi bemalol u bilan gaplashsam bo'ladi, degan xayol Tohirning ko'nglini yoritdi. Joyni ham boplashibdimi? Dam olishga keladiganlar ham mazza qiladi. Nimasini aytasiz? Sharoitlari ham chakkimas. Chet eldagi oromgohlardan qolishmaydi. Ha, gap-gapga ulandi. Tohir juvonning ismi Munisa ekanini, xususiy tadbirkorlik bilan shug'ullanishini bilib oldi. Bizning ishimiz latta putta bilan, dedi Munisa kulimsirab. Bir qarish latta topsak ham, xotin xalajining ustini butlaylik deb harakat qilib yotibmiz. Odamlarni kiyintirish yaxshi kuya, jilmayib suhbatdoshiga tikildi Tohir. Faqat hamma kiyim bir qarishdan bo'lib ketmasa bo'lgani. Bu gap juvonga o'zgacha nasha qildi shekilli, qahqah otib kulib yubordi. Va mana shu kulgi
ular o'rtasidagi begonalikka barham berdi. Tohir o'zi sezmagan holda Munisaga bog'lanib qolgandi. Kechki payt oromgoh hovlisida Jumonni yana yolg'iz uchratdi. Biroz gaplashib o'tirishgach, Jumon uni o'zining xonasiga taklif qildi. Shunchalik dadillik bilan meni xonasiga olib ketyaptimi? Demak, boshida eri yo'q, deb o'yladi Tohir. Suhbat asnosida bu haqda Jumondan 2-3 bor so'ramoqchi bo'ldi-yu, uni xafa qilib qo'yishdan cho'chidi. Tohir bir gapirib o'n kulib turgan Jumonga zimdan tikildi. Nahotki u ham yengiltak ayollardan bo'lsa. Shu o'y ko'nglidan o'tishi bilan Jumonga bo'lgan qiziqish so'ndi. Lekin nima qilib bo'lsa-da, uning oilasi haqida bilgisi keldi. Turmush o'rtog'ingiz bu yoqlarga sizni yolg'iz jo'nataverdimi? Degan savol uchdi uning tilidan. Jumonning yuzidagi kulgi bir zumda g'oyib bo'ldi. Xo'jayinim vafot etganlar, dedi Jumon sharbatdan stakanga quyarkan o'ychanlik bilan. Meni kechiring, uzr, dedi Tohir o'ng'aysizlanib. Jumon unga jodirab qarab oldi-da yuzini teskari burdi. Hechqisi yo'q. Bu dunyoda yolg'iz yashayotgan bir sizmi, Munisa? Har kim peshonasida borini ko'radi-da, dedi nima deyarini bilmay qolgan Tohir. To'g'ri aytasiz. Mening ham peshonam shunday ekan. Bo'lmasa, shunaqa hayotni orzu qilibmidim? Bechora, deb o'yladi Tohir. Quvnoq ko'rinsa-da, ich to'la hasratga o'xshaydi. Oraga noqulay jimlik cho'kdi. Necha kundan buyon shuniksiz istaklar yetovida mana shu juvonga talpinayotgan Tohir shu topda o'zini qopqonga tushgan sherdek his etar va tezroq xonani tark etib yuragini qoplab olgan g'ashlikdan xalos bo'lishga oshiqardi. Lekin ayni paytda Munisa haqida yana ko'proq narsalarni bilgisi ham kelayotgandi. Bilaman, men haqimda bilgingiz kelyapti, dedi Munisa dabdurustdan. Yo'g'i, ha endi, chaynaldi Tohir. Men ham hamma qizlardek orzu havasli kelinchak bo'lganman, deb bir nuqtaga tikilib gap boshladi Munisa. O'zim yoqtirgan yigitga turmushga chiqdim. Turmush o'rtog'im Vohidaka harbiy edi. Chegara qo'shinlarida xizmat qilardi. Biz shu qadar baxtiyor edikki, ko'rganlar Tohir Zuhromi bo'lar, deb o'ylashardi. Vohidakam alqoma, zardali va mard yigit edi. Shunday bo'lsa-da, negadir maysalar va shudringlarni juda yaxshi ko'rardi. Xizmatdalik paytim, kechasi navbatchilikda tursam, ba'zan osmondagi yulduzlarga tikilib o'ylanib qolaman, derdi u kishi. Nazarimda o'sha yulduzlarning muhabbati yerga, biz qo'rqilayotgan vatan bag'ridagi maysalar quchog'iga shabnam bo'lib to'kilayotgandek tuyuladi. Agar harbiy bo'lmaganingizda sizdan zo'r shoir chiqardi, derdim zavqlanib. Vohid akam kulib, sen shabnamdek tozasan, derdi erkalab. Osmoningdan mening bag'rimga to'kilgansan. Men esa har kecha osmonidan maysalar bag'riga o'zini tashlayotgan shabnamdek sizning ko'ksingizga bosh urishga tayyorman, deb kulardim. U ham miriqib kulardi. To'yimizdan 6 oylar o'tgach Vohid akam xizmatga ketdi-yu qaytib kelmadi. Aytishlaricha u xizmat qilayotgan qismga qarashli yerlarda yovuz niyatli yot unsurlar uya qurgan ekan. Vohid akam ularni payqab qolib, qismga zudlik bilan xabar yuboribdi. Lekin vaziyat qaltis bo'lgani uchun tezkor guruh yetib kelguncha bir o'zi butun boshli to'daga qarshi kurashishga to'g'ri kelibdi. Qismdan maxsus guruh yetib borganda to'dadagilarni qo'lga olgan Vohid akam yaralanib, oyoqda zo'rg'a turgan ekan. Guruhdagi yigitlarni ko'rishi bilan yerga yiqilibdi. Vohid holdan toygan bo'lsa ham, dushman oldida mag'rur turib berdi. Bunday jasorat hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Deganda o'shanda komandiri, biz kasalxonaga yetib borganimizda Vohid akam zo'rg'a nafas olayotgandi. Kel Munis, mening shabnamim, dedi u bazo'r shivirlab. Ko'zimda yosh bilan erimning qo'lidan ushladim. O'sha topda maysalar bag'riga to'kilgan shabnamdek Vohid akamning ko'ksiga singib ketgim kelardi. Biroq so'nggi bor men ularning ko'ksiga singib keta olmadim. Qaynota qaynonamdan,
shifokorlardan uyaldim. Vohid akam olamdan o'tib, 3 oylik homilam bilan chirqillab qolaverdim. Bir nuqtadan ko'z uzmay gapirayotgan Munisa boshini ko'tarib Tohirga qaradi. Sizni ham zeriktirib yubordimmi? Tohir juvonga hayrat bilan tikilib qolgandi. Munisaning dilini og'ritmaslik uchun bosh chayqab, yo'q gapiravering. Men ham maysa-yu shudringlarni yaxshi ko'raman. Lekin Shabnam bir maysaning muhabbatini deb o'zini osmondan yerga otishini sira o'ylab ko'rmagan ekanman, dedi. Munisa sinib jilmaydi. O'sha maysa Vohid akam edi. Men esa 6 oygina Shabnam bo'lib yashadim xolos. Keyin turmush qurmadingizmi? Yo'q, o'g'lim bo'lmaganda balki bu judolikka chiday olmagan bo'lardim. Lekin men Vohid akamning zurriyoti uchun yashashim kerak deb o'zimni ishontirdim. Asta-sekin ishlarimni yo'lga qo'ydim. Biznesimni rivojlantirishda qaynota qaynonam qo'sh qanotim bo'lishdi. Suyanchig'im o'g'lim ham bugun otasining izidan borib harbiylikka o'qiyapti. Men mart bir yigitning sevgisiga erishgandim. Bu juda katta baxt edi. Bundan ortig'ini tilash noshukurlik bo'lardi. Boshqa hech kim meni Vohid akamdek seva olmaydi. Men ham, dedi juvon yerga tikilib. O'sha kuni sizni chorrahada uchratgan paytim qayeringizdir Vohid akamga o'xshab ketdi. Balki shu bois bugun sizga ko'nglimdagi gaplarimni aytayotgandirman. Hali yoshsiz. Ehtimol baxtingizni toparsiz. Yolg'izlik. Men yolg'iz emasman. Yaxshi ko'rgan ishim bor. Mehribonlarim yonimda. Vohid akamdek mard o'g'lon uchun menga o'xshagan 100 ta ayolning umri fido bo'lsa arzardi. Munisa tag'in o'ychanlik bilan yerga tikilib qoldi. Har kuni erta tongda quyosh nurida 1001 rangda jilolanayotgan shudringlarga termulaman. Ana shu shabnamlar soyasida bizning muhabbatimiz bor deb o'zimni o'taman. Juvon bilan butunlay boshqacha suhbatni kutgan Tohir unga hayrat bilan tikilib qolgandi. Uning ko'nglida Munisaga nisbatan cheksiz hurmat uyg'ongan, ich-ichidan ayol qalbidagi sadoqatga tahsin o'qirdi. U bilan xayrlashgach, Munisaning chehrasi ko'z oldida muhrlanib qoldi. Maysalardan birining yaprog'ida ilinib turgan shudringga tikilib, o'ylanib qolgan Tohir xotini Latifaning tovushini eshitib sergak tortdi. Assalomu alaykum dadasi, yaxshi dam oldingizmi? Qarang, 3 kunda hovli sizsiz huvullab qoldi. Mana bu o't o'lanlarga ham qaraydigan mehribon kerak ekan. Bo'lmasam-chi, hamma narsa e'tiborga muhtoj. Maysalar ham, shabnamlar ham, dedi Tohir jilmayib. Shoir bo'lib ketibsiz madasi, sharaqlab kuldi Munisa. Mana shu kulishinga bormanda ayasi, sen kulsang, uyimizni oftob yoritganday bo'ladi. Shu payt yotoqxonadan chiqib kelgan 2 o'g'li yalang oyoq bo'lib, maysalar uzra yugura ketishdi. Hay hay sekinroq, deb bolalariga qarab zavqlanib kuldi Tohir. Maysa yaprog'ida omonatgina ilinib, quyosh nurida bilinar bilinmas jilvalanib turgan shabnamlar esa duvullab yerga to'kila boshladi. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.